Salom. Agar siz bu yil bitiruvchi bo'lsangiz, qayerga topshirsam ekan degan xayol sizni qiynayotgandir. Xuddi o'tgan yil menda bo'lgandek. Maktabni bitirayotganimda menda ikki xil variant bor edi. Biri mahalliy OTMlarda qolib, shu yerda o'qish, ikkinchisi esa o'zim yutgan ikkita grantdan bittasiga topshirish. Ular Turkiya va Vengriyadan kelgan grantlar edi. To'g'risi, grant tanlashda ko'p ham ikkilanib o'tirganim yo'q, chunki ikkala grant haqida ham menda ko'p ma'lumot yo'q edi. Vengriya tanlovi originalroq ko'ringani uchun men shu yerni tanladim va hozir mana Debresenda o'qiyman. Xo'p, bugun men sizlarga hayotimdan bir kunni ko'rsatib beraman. Shunda sizlarda grant haqida aniqroq tushuncha, uni yutuqlari va yutqazadigan nuqtalari haqida fikr uyg'onadi. Keyinroq universitetlarga qaror qabul qilayotgan vaqtda buni ham o'ylab ko'rishingiz mumkin. Men tavakkal qildim, sizlar majbur emasizlar. Stipendiyam Hungarikum talabasini bir kuni sizlar bilan Dostonjon Ergashev ketdik. Kunim odatda 7 da boshlanadi. O'rnimdan turib, yuz qo'limni yuvamanda nonushta qilgan o'tiraman. Har kungi dars jadvalim bir-biridan farq qiladi. Lekin bugungichada 8 dan 8 gacha dars bor. Kunlar allaqachon sovib ketgan bu yerda. Shuning uchun avtobusda ketaman, avtobusga ketaman. Issiq kunlarda shahar bu chekkasigacha borish mumkin emas, lekin sovuqda oson bo'lmaydi. Sakkizdan 10gacha meni birinchi seminarim elektromagnetizm darsi. Gustav aka umuman darslari yaxshi o'tadi, lekin juda ham qiziq bo'lmaydi. Bizni universitet ko'p binoli va shahar bo'ylab sochilib ketgan. Men Otometo degan injenerlik kampusida o'qiyman. Bu yerda menga yoqadigan narsa o'sha, kechki kelasizmi, darsni tinglaysizmi, tinglamaysizmi, farqi yo'q. Professorlarga keladi, programmani o'tadi, ketadi. Anak ekzamendan o'tib berishingiz kerak, o'sha sizdan talab qiladigan bilimni olgan bo'lishingiz kerak. Kiyim, forma, boshqa mayda chuydalar zo'r. Shu gapimga misol qilib, hovlida o'quvchilar chekishi, xohlagan ishini qilishi mumkin. Keyin terrasa bor. Terrasada deb yuritishmaydi. Chekish uchun zona deb yurishadi. Muhimi siz ichkarida chakmasligingiz kerak. Tashqarida chakib kelasizmi, ichib kelasizmi farqi yo'q. Mana shu ularda moral qoidalari qo'yilgan. Juda tashaddiy bo'lib ketmasangiz agar. Erkinlik. Tushlik vaqtiga kelib, universitet kafeteriyasida tushlik qilib olaman. Men o'zim bilan ovqat olib kelaman ko'pincha, chunki oshxonaning ovqatlariga ishonmayman. Isitib olib yeb bo'lgach, orqaga qaytaman. Injener fizikasi darsi. Bu leksiya bizga 9-sinfdan beri tanish bo'lgan darslarni o'tadi. Umuman qiziq deb bo'lmaydi, to'g'risi. Ustoz kelmadi. Keyin qarasak, klass cancel bo'libdi. Nega suramiz endi? Men o'z odatda bu fizika ma'ruzamdan sal e'tirof chiqishga harakat qilaman, chunki kelib, zalga chiqib, zaldan keyin qaytib leksiyaga ketishim kerak, magiya darsiga. Lekin hozir dars
sportsmen bo'lganim uchun e'tirof kerak vaqtimiz yo'q. O'zi zalga chiqib boshlaganimgayam qariyb 2 yildan oshdi. Shuning uchun buni tashlab qo'yishni hayolimga keltirolmayman. Kundalik ortiqcha energiya va negativni ham shu orqali chiqarib tashlayman. Ko'chaga chiqishdan oldin bitta shisha sindirib qo'ydim. Shishani hurmati voz keting. Magyar darsiga ketamiz. Adashmasam shu paytgacha hali 4 tami leksiyamiz bo'ldi. O'rgangan narsalarimiz ranglar, sonlar, tanishtirish, tillar shunaqa. Misol uchun Dostonjon Vagyok, O'zbek Vagyok, Antizen Nyols Evish, Beselek O'zbekul, Angolul, O'ruzul, Esh ek kichik Magyarul. Bo'ldi. My favorite color is like cake. Ko'k. Kameram yaxshiroq bo'lganda so'radigan watermark qo'yib qo'yardim. Debrecen universiteti ko'p kampusli universitet ekan. Endi ko'p universitetlar ko'p kampusli bo'lsa kerak. Bizdagi Otometo degan injiniring kampus, Otometo eski qabriston. Bilmam, o'lib ketgan yosh qon to'kkan injenerlar nomiga bo'lsa kerak. Otometo biz nima qilganmiz? Men kampusga yaqin qilib kvartira tanlaganmiz. Bunday qarasak Otometo ekan. Otometo shaharning narigi burchagi ekan. Buni oldik. O'qituvchi rahmatga bizlarga javob beryapti. W teacher. Xo'p, ikkala xonadoshim ham o'qishda ekan hali. Bu ovqatni men qilaman degan. Ya. Hey, ovqat nima deyapti? Xullas, ovqat yeb bo'lib o'tamizki. Kechki ovqatni yeb bo'lganimdan keyin qolgan soatlarimni dam olib o'tkazaman. To'g'risi, dars haqida gap bo'lishi mumkin emas. O'zi shundoq ham kunimning yarmidan ko'pi universitetda o'tdi. Uxlashdan oldin odatiy ishlar bilan kunni yakunlaymiz. Hungaricum grant sohibi sifatida meni bir kunim qanday o'tganligini ko'rdilaring. Men grant haqida tushuncha bera oldim deb o'ylayman. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ladi. Hali bundan yaxshiroq kontentda endi chiqadi. Xolasa, fayzimizni bersin. Rahmat. I was shooting. Never mind. Neyishmaydi. Menda ko'proq ma'lumot yo'q edi. Uzun avtobus cho'ntakchasi, katta bekat, hech qaysi mashina o'zini siqqan yo'q yerga. Bo'layapsizmi? Kunlik? Ha, bir kunlik. My day in Hungary. Yes.